بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمتلي انجلس تلي وعرب تلي عديدان مركب كتش كانالين اعزالر سيزار بلان برغاليك تا يانا عرب جا جابلشامز درسلارنا اوركالشنا دوام اترامز. خبر انجز بولسا كيرك درسلارمز Bayna yadak nomli kitob asosida olib borilmoqda. Bu galgi mavzuimiz yangi mavzu bo'lib, at-to'amu vash-sharobu. Taomlar va ichimliklar mavzusiga bag'ishlanadi va galdagi darslarimiz davomida mana shu mavzuga taalluqli bo'lgan kerakli so'zlar va iboralarni birgalikda o'rganib boramiz. Unday bo'lsa, birinchi suhbatga qaraylik. Birinchi qismda ayna tazhabu ya salimu. Ayna tazhabu ya salimu. Ey Salim, sen qayerga boryapsan? Ayna bu yerda. Qayerga tazhabu sen borayapsan? Ya'ni fe'lning mudori shakli ya undovni bildiruvchi so'z, ya'ni o'zbek tiliga tarjima qilinganda ey tarjimasini beradi. Salim esa undov qaratilgan kishi. Bu yerda bir narsani yodda tutish kerak. Ya deya chaqiruv, undov nazarda tutilganda arab tilida undan keyin keladigan so'z tanvinsiz bo'lishi kerak. Agar shu izofa ko'rinishida bo'lsa, izofaning muzof qismi hamma vaqt mansub holatda bo'ladi. Masalan, deylik, Abdulloh. Buni ya so'zini kiritib aytsak, ya abdallohi bo'ladi. Shaklini ko'rinish jihatdan. Keyingi holatga qaraymiz. Ilal mat'ami. Oshxonaga. Ya'ni yuqorida ayna tazhabu ya Salim? Ey Salim, sen qayerga boryapsan deya so'roq berilgan edi. Pastda esa ilal mat'ami shaklda javob berildi. Ila jar qiluvchi harf o'zidan keyin kelgan otni majrur qiladi. Arab tilida majrurlik, ya'ni jar alomatining belgisi kasra harakatidir. Al-mat'ami ot aniq ma'rifa shaklda bo'lganligi sababli tanvinsiz kasra kelmoqda. Ilal mat'ami to'liq tarjima ma'nosida oshxonaga tarjima qilinadi. Ila o'zbek tilidagi jo'nalish kelishligini hosil qiluvchi ga qo'shimchasiga tengdir ushbu o'rinda. Keyingi holatga qaraymiz. Kam vajbatan ta'kulu fil yawmi. Kam vajbatan ta'kulu fil yawmi. Bir kunda necha mahal ovqatlanasan? Kam necha marta deya o'zbek tiliga tarjima qilinadi. So'roq olmoqchi o'zidan keyin kelgan ot birlikda va mansub holatda tursa necha marotaba deya tarjima qilinadi. Kam vajbatan, bu yerda vajbatan tanvin fatha olib mansub holatda turgan. Vajbatun asli, ya'ni o'zimizning tilda aytadigan bo'lsak, mahal degan so'zga teng. Uch mahal ovqatlanmoq yoki ikki mahal ovqatlanmoqdagi mahalni anglatadi. Kam so'roq olmoshidan keyin kelganligi sababli mansub bo'lmoqda. Ta'kulu sen
yeysen fiilning mudori shakli. Fi jar qiluvchi harf o'zbek tilida ichida da kabi ma'nolarni anglatadi. Al yawmi kun kasra olganligining sababi figa bog'liq. Sababi fi o'zidan keyin kelgan so'zni kasra olishga, ya'ni majrur holatda kelishiga sababchi bo'ladi. Akulu thalatha wajabatin al-futara wal-ghada'a wal-asha'a. Akulu thalatha wajabatin al-futara wal-ghada'a wal-asha'a. Akulu min yiman. Thalatha fe'ldan keyin kelganligi sababli mansub bo'lmoqda. Thalatha uch, vajabatin mahal uch mahal ovqat. Bu nega bunday holatda thalatha vajabatin bo'layotganligini sababini bilmoqchi bo'lsangiz, arab tilidagi sonlar mavzusiga bag'ishlangan video darsni ko'rishingizni maslahat beraman. Al-futora nonushta. Val-g'ada'a tushlik. Val-asha'a kechki ovqat. Bular nima sababidan mansub bo'lgan degan savol tug'ilsa, akulu ularni mansub qilishga sabab bo'lmoqda deya javob bersak, mubolag'a bo'lmaydi. Keyingi qismga qaraymiz. Hada kathirun jiddan. Ana akulu wajbatan wahidatan. Hada kathirun jiddan. Ana akulu wajbatan wahidatan. Hada bu kathirun ko'p, jiddan juda. Hada kathirun jiddan bu juda ham ko'p. Hada bu ko'rsatish olmoshi gapda ega vazifasi kelmoqda. Arab tili qoidalariga binoan esa mubtado kathirun nakra holatida, ya'ni noaniq holatda kelib gapda xabar vazifasini bajarmoqda, ya'ni kim kesim vazifasida kelgan. Jiddan esa bu yerda ravi hol vazifasida ishlatilmoqda. Sababi holning harakati yoki i'rob jihatdan i'roblanishi hamma vaqt mansubda bo'ladi. Jiddan bu yerda hol vazifasida kelmoqda, ya'ni bu juda ko'p. Ana men kishilik olmoshi. Akulu yiyman. Vajbatan bir mahal, ya'ni mahal yuqorida ko'rdik. Vajbatan mansub bo'lganligining sababi akulu fe'li mudoridan so'ng joylashmoqda. Sababi fe'ldan keyin kelgan so'zlar mansub bo'ladi. Vahidatan bu vajbatanning raqami, ya'ni aynan alohida ta'kidlash uchun vahidatan bir mahal shaklida kelmoqda. Men bir mahal ovqat yeyman to'liq tarjimasi. Keyingi gap hada qalilun jiddan. Hada qalilun jiddan bu juda oz. Kathirunning o'rniga bu o'rinda qalilun oz so'zi kelmoqda. Yuqoridagi aytilgan qoidalarniki bilan bir xilda e'tiborga olinadi. Yana alohida to'xtalib o'tirishlikka hojat yo'q. Mada ta'kulu fil ghada'i. Mada ta'kulu fil ghada'i. Mada nima? Ta'kulu sen yeysan. Fil g'odai
fi o'zidan keyin kelgan so'zni jar qiladi. Al-g'odai bu tushlik. Al-g'odai tushlik. Ya'ni tushlikka nima yeysan? Akulul aruzza wal khubza wa madha ta'kulu anta? Akulul aruzza wal khubza wa madha ta'kulu anta? Akulu miniman aruzza guruch wal khubza non, yani akulul aruzza wal khubza min non va guruch yeyman. Va madha ta'kulu anta? Sen nima yeysan? Akulus samaka wassalatata walfakihata. Akulus samaka wassalatata walfakihata. Min yeyman as-samaka baliq, vassalatata salat, walfakihata meva. Ma vaznuka vazning qancha? Sittuna kilan 60 kilogram. Hali nasib qilsa inshaalloh 10 dan yuqori bo'lgan sonlarning ham arab tilida qanday aytilishligini birgalikda o'rganamiz. Hozircha qanday bo'lishligini taxmin qilib tursak bo'ladi. Situna 60 kilan kilogram. Va ma vaznuka anta? Sening vazning qancha? Miyatu kilin 100 kilogram. Buning ham qoidasiga to'xtalib o'tirishlik shart emas, sababi kelgusi darslarimizda albatta qo'ldan kelguncha tushuntirib berishga harakat qilaman. Anta saminun jiddan. Anta saminun jiddan. Sen juda semizsan. Va anta nahifun jiddan. Va anta nahifun jiddan. Yo'q, yanglish ketdi. Uzr shu yerda. Sababi anta saminun jiddan, sen juda ozg'insan. Va anta nahifun jiddan, sen yo'q, yanglish ketmagan ekan. Rostini aytganda saminun va nahifun so'zlarini ma'nosida menda biroz qiyinchilik bo'ladi. Oson so'z bo'lishligi mumkin, lekin yodlab qolish men uchun shu ikki so'zni qiyinlik qiladi. Sababi har kimni ham o'zini qiynaladigan mavzulari, o'zini qiynaladigan so'zlari bor bo'lishligi tabiiy. Men rostini aytadigan bo'lsak, anta saminun jiddan, bu yerda saminun sen juda semizsan, samin semiz, va anta nahifun jiddan sen juda ozg'insan. Saminun semiz, nahifun ozg'in. Balkim yanglishgan bo'lishligi mumkin, aybga bir yurmaysiz. Shunday qilib bugungi darsimizning matn dialog qismi o'z nihoyasiga yetdi. Keling endi birgalikda uzmasdan, tahlil qilmasdan o'qib ko'ramiz. Ayna tadhhabu ya salimu ila al-mat'ami? Kam wajbatan ta'kulu fil yawmi? Akulu 3 wajabatin: al-futura wal-ghadaa wal-'ashaa.
هذا كثير جدا، أنا آكل وجبة واحدة. هذا قليل جدا. ماذا تأكل في الغداء؟ آكل الأرز والخبز. وماذا تأكل أنت؟ آكل السمك والسلطة والفاكهة. ما وزنك؟ 60 كيلا. وما وزنك أنت؟ 100 كيل. أنت سمين جدا وأنت نحيف جدا. شنو قلب؟ بوغنغي درسمز أوز نهايسيغي يتدي. أجر سيزغي فيديو درس منظور كيلغان بولسا أوز دوستلارينغيزغي يعني عرب تلنى o'rganish istagida yurgan yoki o'rganayotgan do'stlaringizga yetkazishligingizni so'rab qolaman. Video dars mobaynida qayerdadir qandaydir xatoliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak, oldindan uzr so'rayman. Va kanalga obuna bo'lishlikni ham unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.